Deyarli har qanday videolarda tekstlar ishlatiladi. U xoh ekspertning video bo'lsin yoki boshqa turdagi video. Men bugun sizlarga tekstlar bilan to'g'ri ishlash, ularni animatsiya qilish, ularni smooth animatsiya qilishni o'rgataman. Video davomida o'zimni tajribamdan kelib chiqqan holda bir ikkita life hacklar o'rgataman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Bunaqangi foydali kontentlar chiqishi uchun kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Videoni boshlashdan oldin sizlarga yopiq Telegram guruhimni taklif qilmoqchiman. Guruhga qo'shilganimizdan keyin bizga nima foyda degan savol tug'ilishi mumkin. Guruhda har hafta montajga oid foydali premium materiallar tashlab boriladi. Eng asosiysi viral uslubdagi reelslarning shablonlarini ham topishingiz mumkin. Ya'ni ushbu videolarning shablonlari va har hafta shunaqangi shablonlardan 2 ta, 3 ta tashlab boriladi. Siz shunchaki bu shablonlarni ichiga kirib, ranglarni va shriftlarni o'zgartirib, boshqa reels tayyorlasangiz bo'ladi va bu sizning vaqtingizni ancha tejab beradi. Ushbu guruhga qo'shilish uchun videoni opisiyaniyasida va kommentariyada ssilka qoldiraman. Ustiga bosib bemalol qo'shilib olsangiz bo'ladi. Xo'p, hozir sizlar bilan tekstlar stilida ustida ishlash, ya'ni ranglar, uni yorug'ligi, unga qo'yilgan effektlar bilan ishlashni o'rganamiz. Birinchi bo'lib men bu videoga ahamiyat beraylik. Sizlar bilan hozir mana shu effektni chiqarishni o'rganamiz. Qaranglar, bu yerda nima bor? Deylik, misol uchun mana shu effekt, mana shu tekst, pastdagi ingichka tekst. Zapish bo'lyaptimi? Zapish bo'lyapti. Xo'p, ingichka tekst. E'tibor bersanglar, rang bor, ustida glow bor, glowdan keyin light nima bor? Yorug'lik bor, orqalarida shadow bor, ya'ni soya bor. Oq tekstimizda oq tekstimiz pastdagi tekst bilan yeb ketish uchun oq tekstning pastlarida gradient bor. Tushunyapsizlarmi? Oq tekstni o'zi emas, faqat mana uchta gradient yo'q pastida. Tekst ketgan oq tekstimizda gradient bor. Nimaga? Mana pastdagi ingichka tekst bilan yeb ketish uchun shunaqa qilingan. Hozir sizlar bilan mana shu stilni, mana shu tekstlarga effekt berishni ko'rib olamiz. Birinchi bo'lib bizga shu videoni bironta rasm kerak deylik. Video bo'lishi shart emas. Misol tekst bilan ishlamoqchimiz faqat. Xo'p, deylik, salom. Qaranglar, bu bitta narsani aytib ketaman. Bu qalin tekst, ya'ni bold, qalinroq tekst. Iloji bo'lsa, iloji boricha tekstlarni, hozir bunda rangini oq qilamiz. Iloji boricha tekstlarga ikki xil ishlatmanglar. Deylik, misol salom hammaga. Salom hammaga. Qaranglar, bu tushishi mumkin, har doim emas. Bu sal xunukroq ko'rinyapti. Ikkita qalin tekst ishlatmanglar. Agar o'rtacha tekst bo'lsa, ya'ni ingichka emas, qalin emas, o'rtacharoq bo'lsa, unaqa tekstlarni ikkita birinchi tepaga, pastga, undan pastga qilib, ya'ni bitta joyga ikkita, uchta bir xil tekst qo'ysanglar bo'ladi. Agar u o'rtacha qalinlikda bo'lsa, agar qalin bo'lsa, ikki xil umuman qo'ymanglar. Misol uchun qaranglar, hozir buni ingichka qilamiz. Ingichkaroq tekst. Buni hozir qanday qo'yishni ko'ra olamiz. Birinchi bo'lib tekstimizga boyagi tekstga o'xshagan rang beramiz. Hop. Bu oyna, proporsiya oynasi. Bu yerda shriftlar endi noldan o'rganayotganlar uchun aytib ketyapman. Oramizda agar tushunadiganlar bo'lsa, videoni shu yerga o'tkazib yuborsangiz bo'ladi. Birinchisi bu shrift tanlaysiz, o'sha kompyuteringizda bor shriftlarni ishlatsangiz bo'ladi. Ikkinchisi o'sha shriftlarning qalinligi. Misol qalin bo'lsa yoki ingichkasi bo'lsa, o'shani tanlab olsangiz bo'ladi. Xo'p, fill. Xo'p, tepadan boshlaylik. Bu tekstimizda katta kichik qilib beradi. Bu yoqdan scale dan qilsanglar bo'ladi. Scale dan qilsanglar bo'ladi. Bu yoqdan ham qilsanglar bo'ladi. Ikkinchisi bu ikki qator tekst bo'lganda uni orasini ochib beradi. Uchinchisiga tegmaymiz, bu shart emas. To'rtinchisi tekstni, ya'ni harflarni orasini ochib beradi sizlarga. Mana. Orasini ochib beradi. Bu fill, bu o'sha boya qilib ketdim, bu tekstni ranglari. Buni pastdagi ochiq turadi har doim. Buni agar yoqsanglar, tekstlarda strok paydo bo'ladi, ya'ni o'sha tekstni chetlari mana. Hozir oq qilsak ko'rinadi mana. Tekstni chetlari shunaqa chiziladi. Strok, ya'ni o'sha strok bilsanglar kerak. Buni o'chirib qo'yamiz. Bu tekstni cho'zadi. Boya harflarni orasini ochganda bu orasini ochmaydi, tekstni o'zini, tekstni o'zini cho'zadi.
Xo'p, qolganlari bu o'sha past tepa qilar ekan. Bu ham o'sha ochib yopadigan, ya'ni harflarning orasini ochadigan. Bu tekstlarni hammasini katta qiladi, ya'ni katta harfda yoziladi. Caps lock bilan qilsanglar, shuni bosib qo'ysanglar, o'zi tekstlar katta-katta bo'lib yozilib ketaveradi. Bu katta-kichik. Birinchi harf katta bo'ladi, u yoqqa kichkina harf ketadi. Bu yoqib qo'yish shart emas bular. Bo'ldi, boshqalari hozircha bizga kerak emas. Endi tekstimizga stilni to'g'rilab olamiz, ya'ni effektlar, glow, yorug'liklarni to'g'rilab olamiz. Birinchi bo'lib tekstimizni pastroq qilib qo'yamiz. Effektlar bo'limidan bizga kerak bo'ladi birinchi bo'lib Deep Glow. Deep Glow'ni ko'pchilik mana shunday ishlatadi. Bitta qo'yib oladi yoki balandroq qilib qo'yadi bundan. Bu juda xunuk ko'rinadi. Iloji boricha birinchi effektni past baland tepaga pastga ko'taradigan effektda o'zi Deep Glow'da ikkita bo'ladi. Bittasi tekstning ichidagi bo'ladi, ikkinchisi tekstning tashqaridagi yorug'ligi bo'ladi. Ya'ni tekst ichkaridagi yorug'likni pastroq qilib qo'yinglar, iloji boricha 30 dan 40-30 dan pastroq qilib qo'ysanglar bo'ladi. Tepada 1000 turadi. Uni 500 dan ham pastroq qilsanglar bo'ladi. Xo'p, qildik, bo'ldi. Deep Glow tayyor. Yana ham pastroq qilsak bo'ladi. Hozir oshib ketgan baribir. Xo'p, qilib oldik. Endi bizga xo'p, buni orqasiga shadow, ya'ni soya berishimiz kerak. Buning uchun bizga kerak bo'ladi drop shadow effekti. Shadow Studio effekti ham bor, u ham sal yaxshiroq qilib beradi. Prosta uni After Effectsga o'rnatib olish kerak. Hozircha u sizlarda bor yo'q bilmayman. Shuning uchun After'ning o'zida bor effektlar bilan qilib ko'ramiz. Drop shadow. Tekstimizni ustiga qo'yib olamiz. Hozircha bilinmaydi bu. Birinchisi opacity 50 turibdi. Buni iloji boricha ko'proq 80-90 qilib qo'yamiz. Bu tekstning orqasidan chiqadigan soyasi mana. Ko'rinyaptimi, yo'qmi bilmayman. Men uchun ko'rinyapti. Orqasi ozgina chiqarib qo'yamiz. Bu nimasi? Blur qilib qo'yadi. Orqadagi soyani blur gradient qilib yo'qolib boradigan qilib qo'yadi. Qattiq bo'lmaydi. Orqasi soya yana o'sha tekst copy bo'lib qora bo'lib turmaydi. Sal gradient qilib yo'yib yuboradi xullas. Blur qilib yo'yib yuboradi. Bo'ldi, buni qo'yib oldik mana. Sal bo'lsa bo'ldi, yetadi. Bu ko'p kerak emas. Xo'p, uchinchi effektimiz bu light sweep effekti. Bu nimaga kerak? Tekst ustiga yorug'lik qo'yish kerak. U glow emas, hozir qo'yishni o'rgataman. Light sweep. Endi nomlarini to'g'ri aytyapmanmi yo'q bilmayman, o'zim bilgancha aytyapman. Mana bu mana bu yorug'lik qilib beradi. Buni avval o'rtaga olib kelib olamiz. O'rtaga emas, sal o'rtaga yaqin olib kelib olsak bo'ladi. Ko'pchilik oladida mana shunday ishlatadi. Bunda yorug'lik bo'lib turadi o'rtada. Bu juda xunuk. Qaranglar. Xo'p, avval o'rtaga olib kelib olamiz. Aylantirish shart emas. Shunday tursa ham bo'ladi. Mana o'rtaroqqa olib kelib olamiz. Birinchisi bu, birinchi ko'taradigan narsamiz bu yorug'likni tarqatadi. Ya'ni o'sha turgan yorug'likni tarqatib beradi, yoyib beradi. Ikkinchisi o'sha yorug'likni past balandligi, ya'ni yorug'roq beradi yoki uni pastroq qilsa bo'ladi. Bu juda yorug' bo'lishi shart emas. Sal pasaytirib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Xo'p, qilgandan keyin buni sal yoyib yuborsanglar bo'ladi. Juda ko'p ham kerak emas mana. Ozgina yoyib yuborsanglar, o'sha hamma joyga tegishi shart emas. Yorug'likni sal yana pasaytirish kerak ekan. Kelinglar, men sizlarga 3-4-chisini ham ko'rsatib ketaman. Mana 50 turgani bu tekstni chetlariga ham yorug' qilib beradi, ya'ni qirralariga ham yorug'lik qilib beradi. Oxirgisi bu o'sha yorug'likni kengligi, ya'ni katta-kichikligini qilib beradi. Bular hozircha bizga umuman kerak emas. Ishlatish shart emas bularni. Sal bo'lib tursa, ko'payib ketdi bu. Yorug'likni pasaytiramiz. Sal ozgina yana yoyamiz mana. Mana oldinga yana ham pastroq qilishimiz kerak ekan yorug'lik. Mana oldingi holati va yorug'lik qo'yganimizdan keyin. Mana uzoqdan ham ko'rsanglar bo'ladi. Xo'p, bu bo'ldi. Endi Deep Glow'ni copy qilamizda pastdagi tekstga beraveramiz. Deep Glow drop shadow'ni. Hozir bitta narsani sizlarga aytib ketaman. Mana light sheet pastda bo'lib qolibdi. Mana tepa qilish kerak buni. Endi yana to'g'rilab olamiz. Nimaga deganda hozir tushuntirib beraman sizlarga. Xo'p, bo'ldi, to'g'rilab oldik. Orqaroq qilsak.
Drop shadow har doim effektli bo'limda, mana effektli bo'limda drop shadow har doim effektlarni eng pastda turishi kerak. Nimaga deganda, chunki drop shadow hammadan orqada, tekstlarning orqasiga shadow, ya'ni soya beradi. Agar uni effektlardan tepaga qilib qo'ysanglar, soyani oldinga effektni oldinga qatlamiga berib qo'yadi. Shuning uchun iloji boricha drop shadowni effektlarni eng oxirida qo'yganinglar yaxshi. Deep glow har doimgidek tepada turadi, undan pastda light shade turadi. Undan pastda drop shadow qo'ysanglar yaxshi chiqadi. Agar mabodo tekstga rang beradigan biror effekt qo'ysanglar, uni effektlardan eng tepasiga qo'yishingiz kerak. Hozir buni ham ko'rsatib ketaman. Xo'p, qo'yib oldik buni. Endi buni o'zini shunday qo'yib qo'ysak, bu yemaydi. Mana qaranglar, o'zi sal xunuk ko'rinyapti. Bizga linear vibe degan effekt kerak bo'ladi. Hozir nimaga ishlatishni aytib ketaman. Linear vibe. Mana bu effekt salomga tashlab olamiz. Bu nima qilib beradi? Buni ham effektlarning tepasiga qo'yib olamiz. Bunga lekin farqi yo'q. Qayerga qo'yishingiz baribir ishlab ketaveradi. Mana qaranglar. Tekstlarni o'chirib beradi, mana qaysidir qismini o'chirib beradi. Bizga bu nima kerak? Nima kerak? Mana boya aytganimdek, mana pastlariga gradient berilgan. Bu qora narsa berilmagan, shunchaki pastdagi o'sha hookdan degan so'zni pastni sal gradient qilib yo'qotgan. Xo'p, ya'ni yo'qotganman, o'zim qilganman bu videoni. Sizlarga tushuntirib beryapman. Xo'p, buni endi aylantirib olishimiz kerak. Mana tekst tepasi bo'lib qoldi. Endi tushiramiz. Tekstni pastigacha tushiramiz. Al to'g'rilab olamiz. Bo'ldi. To'g'rilaganimizdan keyin sal pastroqqa tushirib, bunda mana feather bor. 3-bo'limi feather, 3-ko'taradigan narsamiz feather mana. Ko'ringlarmi? Gradient bo'lib yo'qoladi. Mana 0 qilib qo'ysak yo'q, sal ko'tarsak gradient bo'ladi. Xo'p, buni 48 qilsakchi. Yo'q, 48 ko'p ekan. 47 qilamiz. Gradientni sal ko'taramiz yana. To'g'rilab olamiz, gradient bo'ldi. Uncha bilinmadi hozircha. Okey. 48 qilar ekanmiz buni baribir. Mana endi yaxshi bo'lyapti. Mana buni o'chirsanglar, mana qaranglar. Turgan holati, o'chirgan holati. Buni yoqib qo'yib, keyin yoniga oldilariga tekst qo'ysanglar, bir-biriga yeb ketadi. Ana hozir yoqsam buni, salomdagini yoqsam, o'chirsam, uje bu mana uni salomni ustiga bo'lib qoladi, sal yomonroq ko'rinadi. Buni yoqib qo'ysak, o'sha qo'ygan joyimiz gradient bo'lib turadi va bir-biriga yeb ketadi. Buni iloji boricha yana sal kichikroq qilish kerak ekan. Mana bunday qilib qo'ysak, mana. Endi aynan shu shrift ishlatish shart emas. Sizlarda boshqa shriftlar bo'lsa, bemalol videoning stiliga moslab, to'g'rilab ishlatib olsanglar bo'ladi. Xo'p, rang berishlar, nimalarni o'rganib oldik, tekstlarga qanday rang berish, ularni to'g'rilashni o'rganib oldik. Endi sizlar bilan boshqacharoq rang beradigan ikkita effektni ko'rsatib beraman. Xo'p, bu hozir birinchi sariq sariq rangni biz effektning o'zini nastroykasidan qildik. Endi sizlar bilan rang beradigan effektlarni ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu gradient ramp. Mana shu effekt salomni ustiga tashlaymiz. Bu nima mana? Ko'rdinglar mana, boya aytganimdek, agar rang beradigan effektlar qo'ysanglar, iloji boricha effektlar bo'limida eng tepasiga qo'yganinglar yaxshi. Mana qaranglar, xuddi tekstimiz xira bo'lib qolgandek bo'ldi. Chunki gradient ramp effektlar eng pastida turibdi. Va tepaga qo'ysak, mana ko'rsanglar bo'ladi. Chiroyli, endi yorqinroq, tiniqroq bo'ldi. Nimaga bu qora oq bo'lib turibdi? Chunki bizda bu effekt rang beradi. Mana birinchisi qora turibdi, ikkinchisi oq turibdi. Bizda ham shunaqa. Mana tepada nuqta bor. Xo'p, buni birinchisini deylik ko'k qilamiz. Ishlamadi. Ko'k qilamiz, ikkinchisini qizil qilamiz. Bilinish uchun mana uje boshqa rang bo'lib ketdi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Hozir buni olib kelamiz pastga. Mana ikkita nuqta turadi. Birinchi nuqta bu ko'k nuqtamiz. Mana olib kelsanglar, qancha olib kelsanglar shuncha ko'k bo'lib ketaveradi. Ikkinchi nuqta o'sha qizil nuqtamiz. Mana olib kelsanglar qizil bo'ladi. Ikkalasini olib kelsanglar shunaqa pushti rang bo'lar ekan. Mana buni oxirigacha olib kelamiz, yonigacha, buni yonigacha olib kelsanglar bilinadi mana. Yarmi qizil bo'lib turibdi, yarmi ko'k bo'lib turibdi. Buni orqaroq tortasizlar, buni orqaroq tortsanglar shunaqangi neobechniga qandaydir boshqacharoq ranglar chiqadi. Iloji bo'lsa, bittasini qora rang qilinglar, bittasini boshqa rang qilinglar. Deylik, misol ko'k qilamiz, tepani ko'k qilamiz, pastdagini qora qilamiz.
Mana bunaqa chiroyli, mana neobычный rang chiqadi. Ikki xil rang qilib iloji boricha ishlatmanglar uncha. Agar yesa ishlatinglar, yemasa ishlatmanglar, chunki ikki xil rang har doim ham tushavermaydi. Xo'p, buni endi sal nuqtalarini to'g'rilab olsak. Qoraroq, buni sal yana tushirsak, bu mana shunaqangi rang chiqadi. Mana bu oldingisi, bu hozirgisi. Tekstning uzun rangi bilan bunaqa rang chiqarib bo'lmaydi. Shuning uchun iloji boricha agar tekstni sal boshqacharoq, ichida ikki xil rang qiladigan bo'lsanglar, gradient ram ishlatganinglar yaxshi. Xo'p, bu birinchi rang beradigan effektimiz edi. Ikkinchisi bu tort color gradient. Bu nima qilib beradi? Mana yana o'sha xira bo'ldi, chunki effektimiz effektli bo'limda eng pastda turibdi. Buni eng tepasiga ko'tarib olamiz. Bo'ldi, tiniq bo'ladi. Bu nima qilib beradi? Bu boyagi effektni xuddi o'zi, faqat bunda 4 ta rang ishlatib bo'ladi. 4 ta rang. Hozir buni ham ketma-ket ko'rsataman. Qaranglar. Ishlatmoqchi bo'lsanglar bunda deylik, birinchisi qizil. Qizil qilasizlar, ikkinchisi yoki oq yoki qora qilinglar. Boshqa rang ishlatmanglar iloji boricha. Misol qora qilib ko'ramiz. Ikkinchisi yana o'sha qizil rang bo'ladi. To'rtinchisi yana qora. Mana birinchi bilan uchinchi bir xil rang bo'ladi. Ikkinchi bilan to'rtinchi bir xil rang bo'ladi. Xo'p, ishlatdik. Salom. Ustiga bosamiz. Mana birinchi nuqta bu qizil, ikkinchi nuqta bu qora. Bu ham qizil. Joyini almashtiramiz buni. Endi joyini almashtirish shart emas, shu nuqtalarni joyini almashtirib o'zingizlarga to'g'ri kelgan rangni chiqarsanglar bo'ladi. Mana qora, bunisi qizil ekan. Xo'p. Qorani sal esni yoniga olib kelamiz. Qizilni, bu qorani uzoqroq qilamiz. Bu qizilni yaqinroq qilamiz. Qani, mana bu qizil nuqtani yaqinroq qilamiz, sal ochib beradi tekstimizni. Bu qizilni orqaroq qilib, qorani sal yaqinroq qilsak, bo'ldi mana. Bunda ham qanaqadir boshqacharoq, chiroyliroq ranglar chiqarsanglar bo'ladi. Mana oldingi rang deyarli bir xil rang bo'lib turibdi va faqat mana yerda yorug'lik qo'yganimiz uchun sal bilinib turibdi boshqacharoq bo'lgan rangi. Bunda ikki xil rang, mana yerlari qizil, mana chetlari sal qora rang berilgan, mana M harfida qora rang berilgan. Shunaqa qilib tekstlaringizga chiroyliroq rang bersanglar bo'ladi. Bir xil rang bergandan ko'ra sal boshqacharoq, neobычныйroq qilib ikkita uch xil rang bersanglar, yana ham chiroyliroq chiqadi. Ikkinchi nimamizga, ikkinchi tekstimizga rang berish shart emas. Iloji bo'lsa, misol, ikkita tekst ishlatdinglarmi, ikkalasini bir xil rang qilmanglar. Xo'p, deylik, bittasi qizilmi, bittasi oq bo'lsin. Xo'p, bittasi sariq qildinglarmi birinchi tekstni, ikkinchisi baribir oq bo'lsin. Iloji boricha videoni boshidan oxirigacha, agar video bir xil ekspertning video bo'lsa, boshidan oxirigacha iloji boricha ikki xil rang ishlatishga harakat qilinglar. Chunki agar ikkita, 3 ta, 4 ta rang ishlatib qo'ysanglar, o'sha bir-biriga to'g'ri kelmaydigan ranglar kombinatsiyasi bir-biriga to'g'ri kelmaydigan ranglar bo'lsa, u videoni arzonroq ko'rsatadi yoki tekstinglar videolarga tushmaydi. Shu narsalarga ahamiyat bersanglar, bu qandaydir kitoblarda yozilmagan, shunchaki o'zim tajribamdan, o'zimdan kelib chiqib sizlarga aytyapman. Ishlatib ko'ringlar, ishlasa yaxshi ishlasa, sizlarga yoqsa kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p, tekstlar bilan to'g'ri ishlashni o'rganib oldik. Endi esa ularni animatsiya qilishni o'rganamiz. Tekst animatsiya uchun o'zim ishlatadigan sizga ikkita pluginni tavsiya qila olaman. Birinchisi bu Premiere Composer, ikkinchisi Text Evo. Birinchi bo'lib, Premiere Composerda qanday animatsiya qilishni o'rganib olamiz. Ketdik. Xo'p, endi sizlar bilan animatsiya qilishni o'rganamiz. Hozir aytgan pluginim bu Premiere Composer plugini, ya'ni After Effects'da animatsiya qilish uchun ishlatiladi. Premiere Pro'da ham ishlatsangiz bo'ladi. Premiere Pro'da sal qiyinroq ishlatish, shuning uchun iloji bo'lsa After'da ishlatsanglar yaxshiroq. Buni qanday o'rnatiladi, hozir ko'rsatib beraman. Xo'p, mana bizda turibdi birinchi pluginimiz Premiere Composer, ikkinchisi Text Evo. Premiere Composerni ustiga 2 marta bosasizlar. Bu ikkala effektni ham Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimning silkasi kommentariyada yoki videoning opisiyatsiyasida bo'ladi. Kirib bemalol yuklab olsanglar bo'ladi. Eng oxirgi versiyalarini tashlab qo'yganman. Xo'p, Premiere Composerni ustiga bosamiz. Bosganimizdan keyin bizda shunaqa oyna ochiladi. Ya'ni o'sha o'rnatish kerak degan oyna ochiladi. Men o'rnatib bo'lganman, yana ikkita qandaydir yaxshi nimalar kelibdi, uni ham o'rnatsanglar bo'ladi. Birinchi bo'lib nima qilasizlar? Mana install all turibdi. Bitta qilish shart emas. Mana tepada birinchisida Premiere turibdi, ikkinchisida After Effects turibdi. After Effectsni bosib, install all qilasizlar.
Bu deyapti hozir ishlatish uchun birinchi bo'lib After Effects'dan chiqib ket deyapti. After Effects ishlayotgan payt buni o'rnatib bo'lmaydi. Shuning uchun avval chiqib, After'dan keyin ishlatinglar. Xo'p, chiqib oldik. Endi bosamiz. Manager before installing new product. Xo'p, sizlar bilan endi animatsiya qilishni o'rganamiz. Birinchi aytgan pluginim bu Premiere Composer, ikkinchisi bu TextEvo. Xo'p, endi sizlar bilan animatsiya qiladigan pluginlarni o'rnatamiz va animatsiya qilib ko'ramiz. Birinchi aytgan pluginim bu Premiere Composer plugini. Ikkita pluginni ham Telegram kanalimga oxirgi versiyalarini tashlab qo'yganman. Kirib bemalol yuklab olsanglar bo'ladi. Telegram kanalim silkasi video описаниесida bo'ladi yoki kommentariyada belgilab qo'yaman. Kirib yuklab olinglar. Xo'p, birinchi bo'lib biz Premiere Composerga kirib olamiz. Menda o'rnatilgan, o'zimizga kerakli effektlar o'rnatilgan. Shunday kirganingizda shunaqa oyna ochiladi sizlarda. Avval Google akkauntingiz bilan kirib ro'yxatdan o'tasizlar. Sizlarda shunaqa oyna ochiladi. Mana birinchisi After Effects turibdi, ikkinchisi Premiere Pro. Iloji bo'lsa After Effects'ni ishlatinglar. Premiere Pro'da ishlaydi, faqat interfeysi sal qandaydir boshqacharoq. Unda ko'proq vaqtingiz ketadi. Shuning uchun iloji boricha After Effects'ni ishlatinglar. Mana pastda oq bilan Install All turadi. Endi men hozir o'rnatib olganman. Menda chiqmaydi. Install All turadi. Shuni bosib qo'ysanglar, o'zi avtomatik sizlarni After Effects'larga o'zi o'rnatib qo'yadi. Va o'rnatayotgan paytinglar After Effects Premiere Pro'da chiqib ketinglar. After Effects ishlayotgan payt bu o'rnatib bo'lmaydi. Shuning uchun avval chiqib ketib, keyin buni o'rnatsanglar bo'ladi. Xo'p, endi After Effects'ga kirib olamiz. Endi qayerda chiqishini, qanday ishlatishni endi ko'rib olsak bo'ladi. Xo'p, mana boyagi proyektimizda turibmiz. Qayerdan bu pluginni o'rnatgandan keyin qayerdan topsanglar bo'ladi? Mana yerda oynada ochiladi, menda bor. Bu agar bu sizlarda chiqmasa, mana kirganingizda tepada window oynasi turadi. Window oyna bitta bosasizlar va mana pastda extension o'shanaqa yozuvdan pastroqda mana Animation Composer plugin turibdi. Bitta bosasizlar, mana oyna ochiladi o'zi sizlarda. Xohlasanglar bu yoqqa qo'yib qo'ysanglar bo'ladi, xohlasanglar effektlar bo'yini qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Hozircha bunda effektlar ko'p. Переходlar qilsanglar bo'ladi yoki tayyor shablonlar bor, effektlar stili bo'yicha tayyor shablonlar bor. Mana bunaqa tayyor shablonlar bor. Qandaydir boshqacharoq 3D 2D motion grafikalar bor. Va boshqa elementlar bor. Hozir bizga eng kerakligi bu tekstlar animatsiya. Bunda shape'larni ham animatsiya qilsanglar bo'ladi aytgancha. Bizga hozir eng kerakligi bu tekst animatsiya bo'lgani uchun biz avval tekst animatsiya qilib ko'ramiz. Birinchi bo'lib mana salom, mana birinchi o'zi avval tekstinglarni ustiga bosib olasizlar va bu yerda oynalardan text present deb yozilgan. Bitta ochsanglar, mana bu yoqda har xil tekstlar bor. Bularga tegishli shart emas. Text preset deb boshlaydi. Mana yerda o'zi ochiladi. Mana shuncha tekst uchun animatsiya qiladigan nimalar bor. Mana hop, birinchisi birontasi tanlaymiz. Mana bitta bosganingizda bunday turadi. In, out turadi, uchinchisi turadi. In bu inni qo'ysanglar videoni boshiga animatsiya qilib beradi. Ya'ni boshda animatsiya bo'lib chiqadi. Outni qo'ysanglar oxiri animatsiya bo'lib tugaydi. Agar uchinchisini qo'ysanglar boshida animatsiya bo'lib chiqadi, oxirida animatsiya bo'lib tugaydi. Bizga hozir kerak, ya'ni prosto animatsiyani ko'rsatish uchun boshida animatsiya qilib qo'yamiz. Mana tekstning ustiga bosdik, inni bosamiz va bo'ldi, qaranglar. Bitta bosganingizda mana bunaqa, hop, buni pastroq tushirib qo'yaylik. Bitta bosganingizda mana bunaqa animatsiya bo'lib chiqadi. Ko'rsanglar bu sal keskinroq chiqdi. Mana yerda bitta oq narsa chiqdi. O'sha Premiere Composerning effekti chiqadi pastroqda. Buni sal surib qo'ysanglar, sal planliroq bo'lib chiqadi. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Buni xohlagancha sursanglar bo'ladi. Xohlasanglar o'rtaga olib qo'yinglar. Mana sekin chiqadi. Shu boshiga qo'yganinglar yaxshi buni. Mana qo'yib oldik. Endi tekstimizni uzun sal qisqartiramiz deylik. Mana shu yerga qo'yib olamiz. Tekst ustiga bosib outga qo'yamiz. Ya'ni o'sha out deganda animatsiya bo'lib yo'q qoladi. Outni ham bossak, mana o'sha boshda animatsiya bo'lib chiqadi. Ozgina turadi o'rtada. Buni sal surib qo'ysak, animatsiya bo'lib yo'q qoladi. Bu yerda o'zingizlarga yoqqan, xohlagan animatsiyani, shablonlarni shunday olasizlar, tekstinglarni tanlab, ustiga bitta bossanglar o'zi qilib beradi.
Bu osonroq, yaxshiroq va tezroq va smoothroq chiqadi. Juda qattiq emas animatsiyalar ishlatsanglar, zo'r effektlar chiqarsanglar bo'ladi. Xo'p, bu birinchi pluginimiz edi. Ikkinchi pluginimiz bu TextEvo. Bu pluginda ham tekstlarni qanday animatsiya qilishni birin-ketin o'rgataman. Tayyor bo'lsanglar, ketdik. Xo'p, endi ikkinchi effektimiz bu TextEvo. Sizlarga oson bo'lishi uchun faylni ichidan chiqarib birdaniga ko'rsatib ketaman. Xo'p, mana shu fayl bo'ladi. Bu ham Telegram kanalda bor. Xo'p, copy qilasizlar birinchi bo'lib. After Effects'ga mana C diskga o'tasizlar. Program Files 86 emas. Program Files o'zi Adobe After Effects qaysi yilliga sizda bo'lsa, qaysi yili sizda bo'lsa, ya'ni o'sha hozir ishlatayotgan After Effects ichiga kirasiz, keyin Support Files, pastda Scripts bor, Scriptsdan keyin Scripts UI Panels. Mana shu yerda shunaqangi presetlar bo'ladi, ya'ni o'sha animatsiya qilishga ishlatadigan yoki boshqa animatsiya uchun ishlatadigan effektlar bo'ladi. Mana shu yerga Ctrl V qilib qo'ysanglar bo'ladi. O'sha menda bor, shuning uchun menda shunaqa chiqaryapti. O'zi yoza olyaptimi? Ha, yoza olyapti. Shuning uchun menda chiqaryapti. Zaminit fayl deyapti, chunki menda bor, ishlataman. Agar sizlarda bo'lmasa, shunday Ctrl C, Ctrl V, o'sha Ctrl C ni bosib, o'sha yerga kirib Ctrl V bossangiz bo'ldi. Ishlab ketadi. Xo'p, chiqqaninglardan keyin Afterda agar turgan bo'lsanglar, After ishlayotgan paytda o'rnatgan bo'lsanglar chiqmaydi. Shuning uchun Afterni bitta o'chirib, udalik qilib yubormanglar. Afterdan shunchaki chiqib ketib, boshqatdan kirsanglar ishlaydi. Buni qanday topasizlar? Hozir birinchi bo'lib bu effektlarni o'chirib olaylik. Remove. Bu effekt nimaga kerak? Mana bu videoda ko'rsatilgan, mana boshqa qanday animatsiya bo'lgan, smooth animatsiya, ya'ni sekin opacity bilan keladi. Mana shu animatsiyani ishlatish uchun TextEvo kerak bo'ladi bizga. Xo'p, window har doimgidek eng pastga tushdinglar, mana TextEvo 2 turibdi. Bitta bosasizlar, mana shunaqa oyna ochiladi sizlarda. Shunaqa oyna ochilgandan keyin text ustiga bosasizlar, plusni bossanglar, mana yerda mana effektlar bo'limida effekt chiqadi. Endi buni qanaqa to'g'rilashni hozir o'rgataman. 100%, u 100% turadi. Mana keyin ko'rsanglar, pastda yana ikkita effekt chiqadi sizlarda. Hozir linear royapda o'chirib olsak. Xo'p, mana pastda ikkita sizlarda keyframe ochiladi. Mana ikkita keyframe. Bu o'sha TextEvo'niki. Birinchi keyframe ustiga bosasizlar va effektlar bo'limiga o'tasizlar. Birinchisi 100% turibdi, 100% tegmaysizlar unga. Ikkinchisi 120 turibdi. 120 nima? Tekstlarning kengligi, misol chapdan kelyaptimi, keng bo'lib ochilib keladi. U sizga kerak emas, shuning uchun 120 ni 1 qilib qo'yasizlar, bo'ldi. Va transform bo'limiga o'tamiz. Endi eng asosiy joyi transform bo'limda positionni belgilaymiz. Position bu nima? Mana bunday qilib qo'ysanglar, mana position o'sha tepa, past, bu yoq to'g'ri keladi. Xo'p, endi mana bu yoq qilsanglar, bu yoq qilasizlar, misol 10 ga qilib qo'yasizlar-da. Birinchi keyframe'da mana opacity 100 turibdi, buni 0 qilasizlar. Va mana bizda shunaqangi smooth animatsiya paydo bo'ladi. Yana ko'rsanglar bo'ladi. Mana keyframe'ni yaqinlashtirsanglar, qancha yaqin qilsanglar, shuncha tezroq ishlaydi. Ya'ni tezroq chiqadi. Uzoqroq qilsanglar, uzoqroq chiqadi. Xo'p, mana birinchisi, ikkinchi keyframe bu o'sha tekst joyida turibdi. Siz birinchi keyframe'ga animatsiya qilsangiz, shunaqa animatsiya bo'lib chiqadi. Shuning uchun har doim birinchi keyframe'ga animatsiya qiling. Xo'p, mana endi o'ngdan chiqardik. Buni o'chiramizda pastdan chiqarib ko'ramiz. Pastga qilib qo'ysanglar, mana pastdan shunaqa chiqadi. Hozir linear wave o'chirsa, yana ham yaxshiroq bo'linadi. Mana pastdan shunaqa animatsiya bo'lib chiqadi. Yana ham pastroq tushirsa bo'ladi buni. Hop, pastroq tushiramiz. Mana pastdan yoki chapdan farqi yo'q. Qayerdan qilsanglar ham shunaqangi chiroyli, smooth bo'lib animatsiya bo'lib chiqadi. Buni ham ishlatish oson. Bu bilan ham ancha animatsiyalar qilsanglar bo'ladi tekstlar bilan. Bu ancha smooth, ya'ni silliq animatsiya qilib beradi sizlar uchun. Premiere Composer'ga qaraganda ancha silliqroq va chiroyliroq qilib beradi. Ya'ni o'sha ushbu videoda ishlatilgan effekt, ya'ni o'sha ushbu videodagi tekst animatsiyalari aynan shu effekt orqali qilingan. Bugungi videoda sizlarga o'rgatmoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat edi. Agar video rostdan ham foydali bo'lgan bo'lsa, bitta like ni bosib qo'ying. Kommentariyada keyingi videolar nima haqida bo'lsin, sizga qaysi mavzular qiziq bo'lyapti, shularni yozib qoldirsangiz bo'ladi. Va kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.